Saracık'ın iştirak deme. Hayat. Saracık'tan. Şimdi oyuna Boğaz Bahadır falan şimdi biraz gidiyor Ha, Domino Saracık'ın Boğaz'ın karısı. buraya yaptı mı? Ha, Ha, yap sağ olun. sen. Güme akşam Ha, nasıl çağıracağım nasıl? iştirakta mı? İşte mi sen? Ha, işle yaptı hamle. Ha, yapsın Evet. iştirakta. Ha, bol bonsa zuk bilen İşte videonu bana. çok çok kimle öresen fak. Yapsın Top iştirakta. top. Ha. Ah, hop damla. Ha. Olmazsa dersimizi başlattır oramız. Hadi sal bu rekanı. Yani o zaman kutsayken bırakın. Hadi kimlikimiz bu rekanı hazır kutsa kalanız mı? Yardımcı. Bolur. Anan Kalkan bollar yok mu diyeyim ben ama Biraz da değil mi kırarız? Bıla sen o. Her dakika da apazlar şu bıla. Urgen kendim kaçken de keçi görüşke. yaptım. Bana çık git Kitap da yaptı. şimdi. Ulanı çık git yaptı. Tamam. Ulanı kırkılar internet yakışmazsa siyah çık git öğrendi. Olmazsa şu tez Hazır tez dersi mana başlayalım. Wi-Fi'den kır oturup mu bu? İnternette bir şey yapmıyor musun? Celal'dan Şarif falan bulandı. Aha. Onu başlayalım da bu mesela. O bu masa Oğaz o çok bayağımız. O koyanla kırgeller ulu uğramız. Onsa dersi başlayalımız. Esselamu Aleyküm. Hürmetli talebeler. Demek bugünkü
Mavzumuz onun için maruza beton karışmalarını tayyorlash maşina ve cihazlarıdır. Demek birinci derece beton ve karışma aralaştırgıçlar. Avtomobil beton aralaştırgıç kullanılışı ve asası kursatçılar bu ikinci derecemiz. Üçüncüsü asfalt beton zavodu maşina ve cihazları. Dördüncüsü semento beton zavodu maşina cihazları. Beton ve qorishma aralashmalari hamda quruq qorishma aralashmalari shahar qurilishi sharoitlarida markazlashtirilgan beton va qorishma zavodlarida yoki o'z yerlarida tayyorlanadi. Tayyor mahsulotlar esa qurilish obyektlariga maxsus transport vositalari yordamida yetkazib beriladi. Obyektlar o'zaro hamda zavodlardan uzoq joylashgan, ish hajmi kam bo'lgan hollarda beton va qorishma aralashmalari qurilish obyektining o'zida tayyorlanadi. Beton va qorishma aralashmalari ularning tashkil etuvchilarini aralashtirish mashinalarda, ya'ni beton va qorishma aralashtirgichlarida mexanik yo'l bilan aralashtirib tayyorlanadi. Aralashmaning sifati tashkil etuvchilarning qo'shilish darajasi va ularning o'zaro bir xilda taqsimlanish aniqligi bilan belgilanadi. Aralashmani tayyorlash texnologik jarayoni ketma-ket bajariladigan bir nechta jarayonlardan iboratdir. Aralashtirgichlarni tashkil etuvchilar, bog'lovchi, to'ldiruvchi va suv bilan yuklashlarni aralashtirish va tayyor aralashmani transport vositasiga ag'darib berishdir. Ana shunga ko'ra beton qurilmalari yoki zavodlarining asosiy jihozlari beton qorgichlar, dozalash qurilmalari, tashish etuvchi bunkeri va tashish vositalaridan iborat bo'ladi. Jihozlarning joylashishiga ko'ra beton zavodlari ikki xil bo'ladi. Beton qorgichlar, beton aralashmalari beton qorgichlarda aralashtiriladi. Beton qorgichlar ishlash tarziga ko'ra davriy va uzluksiz ishlaydigan. Aralashtirish usuliga ko'ra esa tashkil etuvchilar erkin tushgan holda aralashtiriladigan va majburli aralashtiriladigan turlarga bo'linadi. Qorgichlar davriy ishlaganda material bilan yuklash aralashmani qorish va uni bo'shatish, porsiyalar bilan davriy ishlaganda esa yuklash, qorish va aralashmani bo'shatish uzluksizlikda amalga oshiriladi. Davriy ishlaydigan beton qorgichlarning tuzilishi sodda. Xohlagan marka va birlikdagi beton chiqarishga tez moslashtirish mumkin bo'ladi. Uzluksiz ishlaydigan beton qorgichlar ixcham, metal sarfi kam bo'lib, ular ko'proq avtomatlashgan texnologik liniyalarda ishlashga moslashgan bo'ladi. Qorgichlarning asosiy ko'rsatkichlaridan biri barabanlarning aylanish takrorligiga hisoblanadi. Bu ko'rsatkich tayyorlanadigan beton aralashmasi sifati va ish unumiga katta ta'sir ko'rsatadi. Ammo belgilanganidan ko'p bo'lsa juda zararlidir. Chunki markazdan qochma kuch ta'sirida material barabanning ichki yuzalariga qoplanishi oqibatida aralashtirish sifatida pasayadi. Demak, sxemani ko'radigan bo'lsa, demak, beton aralashtirgich sxemasi, mana asosiy sxemasi ko'rinib turibdi. Bu yondagi esa kinematik sxemasi nima orqali bog'langan, hammasi tanishtirib ko'rsatib o'tilgan. Mana slaydni olib tanishib olasizlar. Shuning uchun ham aylanishlar takrorligi aralashtiruvchi baraban hajmiga qarab belgilanadi. Ya'ni 2400 litr hajm uchun 12 marta aylana minut va 100 litr hajm uchun esa 24 aylana minutga teng bo'ladi. Uzluksiz ishlaydigan beton qorgichlarda aylanma tezlikni to'g'ri tanlash hamda katta ahamiyatga egadir. Ya'ni aylanish takrorligi katta bo'lganda materiallar baraban orqali aralashmasdan o'tib ketadi. Beton qorgichlar qanday va qancha beton tayyorlash kerakligiga qarab tanlanadi. Bikir beton aralashmalari majburiy aralashtiriladigan qorgichlarda tayyorlanishi kerak. Bunday materiallarni aralashtirish uchun hozir titrab qorgichlar qo'llanila boshlangan. Muhim gravitatsion beton qorgichlar 330 dan 3000 litr foydali hajmga ega bo'lib, ular ko'proq zavodlarda qo'llaniladi.
Karışma kardeşler, kuruluş karışmalar yani sementli, ahakli, loyli, gipsli, şlakli ve mürekkep türdeki gış, toz, izolasyalaş, suvaş, ornatış ve ton yapış işlerde faydalanış için tayyorlab beriladi. Bu maşinalarda karışmanın tashkil etuvchilarini qo'zg'almas idishda gorizontal yoki vertikal kurakli ballar yoki tez aylanadigan kurakli robotlar yordamida majburan aralashtirib qorishma aralashmasi tayyorlanadi. Ko'chma qorishma qorgichlar 30, 65, 125 va 250 litr, muhimlari esa 400, 800 va 1200 litr hajmli bo'ladi. Muhim qorishma qorgichlar bilan asosan avtomatlashtirilgan qorishma uzellari va zavodlari komplekslanadi. Qorishma aralashtirgich qurilmalarining asosiy jihozlari qorishma aralashtirgich, dozalash qurilmalari, sarflash bunkerlari, tashish qurilmalari va boshqarish sistemasi qismlaridan iboratdir. Turbolentli qorishma aralashtirgich 65 litr hajmga ega bo'lib, sementli va ohakli qorishmalar, mastika va emulsiya aralashmalari hamda to'ldiruvchilari o'lchami 30-40 mm bo'lgan plastik beton aralashmalari tayyorlash uchun xizmat qiladi. Aralashtirish dozalash bo'limiga qum hamda bunker, ya'ni qum omboridan, sement esa sement omboridan olib kelinadi. Qum avtotransport vositalarida olib kelinib, buldozerlar yordamida omborga uzatiladi. Qum ombori yerni o'yib, betonlab tayyorlangan hamda bo'lib, yon devorlarda har birining hajmi 15 metr kub bo'lgan sektorli zatvorlar bilan jihozlangan bunkerga mahkamlangandi. Tovar beton va qorishma aralashmalarini aralashtirish qurilmalari va zavodlardan uzoq masofalarda 10 km yoki undan ko'p bo'lgan joylashgan qurilish obyektlariga yetkazib berish uchun yuk avtomobillari shassisiga o'rnatilgan maxsus avtotransport vositalari, avtobeton aralashtirgich, avtobeton va avtoqorishma tashkilotlar qo'llaniladi. Ular isrofga va yo'lda aralashma sifatining buzilishiga yo'l qo'ymaydigan texnologik uskunalar bilan jihozlangan bo'ladi. Mana beton qorgichi umumiy ko'rinishini ko'rib turibsizlar, buni ko'rgansizlar, har xil holatlarda, ya'ni bitta turi bu. Endi avtomobilimizda keladigan holatdagi rasmi mana beton qorishtiruvchi avtomobil. Ya'ni avtobeton qorishgichlar dozalangan quruq komponentlardan yo'l davomida beton aralashmasini tayyorlash, beton aralashmasini to'g'ridan-to'g'ri qurilish obyektiga tayyorlab berish hamda tayyor beton aralashmasining sifatini o'zgartirmay, qurilish obyektlariga yetkazib berish uchun xizmat qiladi. Avtobeton aralashtirgichlarning asosiy parametrlari ularning tayyor qorishma bo'yicha hajmi, demak, metr kubda hisoblaniladi, holatda har xil bo'layotganimizdek hajmda tayyorlashimiz mumkin bo'ladi. Mana shu avtomobillarimizni umumiy ko'rinishi, demak, spiral shaklida ichida beton qorishtiriladi. Keyingisi mana bu beton aralashtirgichlarimiz. Demak, bu Fab markali avtobeton aralashtirgichimiz turilgan. Beton nasoslari katta beton ishlari hajmiga ega bo'lgan qurilish obyektlarida metal quvur beton yo'li bo'ylab beton aralashmasini uzluksiz haydab berish uchun qo'llaniladi. Beton nasoslarining asosiy parametrlariga hosil qila oladigan eng katta ish bosimi megapaskaldan o'lchanlar bilasizlar. Hajmni uzatish metr kub taqsim soatda aralashmani gorizontal va vertikal uzoq masofaga metrlarga uzatib beradi. Diafragmali nasoslarda plunzer tishli uzatma va krivoshib shatunli mexanizm orqali elektrodvigatordan harakatga keltiriladi. Suv bilan to'ldirilgan kamerada plunjerning qo'zg'alishi natijasida kamerada bosim hosil bo'ladi va nasosning ish bo'shlig'i bilan suv to'ldirilgan kamera orasiga qo'yilgan diafragma qavariqlashib bukilgan bo'ladi. Ish kamerasidagi qorishma yuqoridagi zoldirli klapanni ko'tarib, havo
qalpog'iga o'tadi. Plunjerning qaytish yo'lida diafragma suvli kamera tomonga bukiladi. İş kamerasida vakum hosil bo'lib, yuqori klapan berkiladi. Pastki klapan ochilib, qabul bunkeridagi qorishma ish kamerasiga kiradi. Sikl shu tariqa takrorlana beradi. Demak, porshinli nasoslar 1 va 2 porshinli, ya'ni diferensial bo'ladi. Ular porshinlari bilan to'g'ridan-to'g'ri qorishmaga ta'sir ko'rsatishlari bilan xarakterlanadi. 1 porshinli nasoslar sodda, ishlashda ishonchli va foydalanish juda ham osondir. Mana ushbu slaydda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Beton nasoslar mana hozirgi paytda bular keng qo'llanilib, ko'plab maktabda yana insonlar ishini yengil qilib berib, sifatini darajalarini oshirib, hammasini ko'rsatib qo'llab kelmoqda. Demak, twinkli nasoslar porshinli nasoslardan klapanlar yo'qligi bilan farq qiladi va ular qurilish qorishmalari hamda turli xil qoshqoqlikka ega bo'lgan pardozlash tarkiblarida gipsli zamaska, shpatlyovka, pasta va shunga o'xshashlarni uzatib berishda keng qo'llaniladi. Vintli nasoslar qorishmani yuqori darajada tekis uzatish, tuzilishi va undan foydalanish soddaligi, o'lchamlarining ixchamligi va massasining yengilligi bilan xarakterlanadi. Pnevmatik qorishma haydagichlar qorishma nasoslardan farq qilib, ularda harakatlanadigan va qorishma bilan o'zaro ta'sir etuvchi detallar bo'lmaydi. Truba orqali qorishmani haydashda siqilgan havoning energiyasidan foydalaniladi. Ular qattiq qorishma aralashmalarini gorizontal bo'ylab 150 metr, vertikal bo'ylab esa 40 metrgacha uzata bera oladi. Keyingisi asfalt aralashtirgich qurilmalar. Asfalt beton va asfalt qorishmalari tayyorlash uchun mo'ljallangandir ular. Asfalt aralashtiruvchi qurilmalarda quyidagi operatsiyalar bajariladi. Materiallarni quritish, saralash va uni dozalash, bitumni dozalash, materiallarni dozatordan aralashtirgichga uzatish va ularni aralashtirish. Bitumni isitish, aralashtirgichdan tashqarida, bitum saqlanadigan joylarda va bitum isitgichlarda amalga oshiriladi. Qorishma harorati quyidagicha bo'lishi kerak. Neft bitumni ishlaganda 130 dan 160 gradus Selsiy, slanesli bitum ishlanganda ishlatilganda esa qorishma harorati esa 110 dan 130 gradus Selsiy bo'lishi kerak. Qorishmani o'ta qizdirib yuborish mumkin emas. Shuning uchun mineral va bitum materiallarni isitish tartibini doimiy nazorat qilib turish kerak. Asfalt aralashtirgich qurilmalari texnologik jarayon bo'yicha umumiy tuzilishining shartli belgisi bo'yicha va alohida uzellarni konstruktiv tayyorlash bo'yicha tavsiflanadi. Dozirovka qilish vaqtiga va aralashtirish usuliga qarab aralashtirgichlar ikki turga ajratiladi. Mineral materiallarni quritilguncha dozirovka qilib, aralashtirgichdan tashqarida mustaqil qorishtiriladigan va quritilgandan so'ng mineral materiallarni dozirovka qilib, ularni majburiy aralashtiriladi. Asfalt aralashtirgichlar qurilmalar 4 turli bo'ladi. Kichigi 40 tonna soatgacha, o'rtacha 50-100 tonna soatgacha va unumdorligi katta 150-350 tonna soatgacha va ish unumdorligi 400 tonna soatdan kattaroq bo'lganlar. Unumdorlik asfalt aralashtirgich qurilmalarining asosiy parametri hisoblaniladi. Asfalt aralashtirgich qurilmalar ko'chma, yarim ko'chma va ko'chmas bo'ladi. Ko'chma qurilmalardan asosan yo'llarni va boshqa inshootlarni qurish va ta'mirlashda doimo ishlab turuvchi asfalt beton zavodi ABS deymiz, bo'lmaganda, demak, yoki uni barpo etish iqtisodiy maqul bo'lmaganda qo'llaniladi yoki foydalaniladi. Asfalt aralashtiradigan ko'chma qurilmalar yurish tuzilmalaridan tashqari o'zini montaj va demontaj qiluvchi mexanizmlar bilan jihozlaniladi. Yarim ko'chmas turdagi asfalt aralashtiruvchi qurilmalar doimo ishlab chiqaruvchi yoki onda-sonda ko'chiriladigan
asfalt beton zavodlari uchun mo'ljallangan. Qurilmalar, asfalt aralashtirgich agregatlari tuzilishi, joylashuvi bo'yicha mineralli va parterliga bo'linadi. Aralashtirish texnologiyasi bo'yicha asfalt aralashtiruvchi qurilmalar davriy ta'sir etadigan va to'xtovsiz ta'sir etadiganga bo'linadi. Yig'ib bo'linadigan asfalt aralashtirguvchi qurilmalar, demak, markalar DS-112G, D617-12G va hokazo ishlab chiqarishda o'zlashtirilgan. Tosh materiallarining namligi esa 5% bo'lganda, o'z navbatida ularning unumdorligi 25-200 tonna soatgacha va dvigatelning belgilangan quvvati 141-283 kilovatgacha. Ko'tarish baravarining uzunligi diametri esa o'z navbatida 5dan, demak, 8-10dan 4 yoki 10 metrgacha bo'lishi mumkin bo'ladi. Mana ushbu sxemada rasmimizni ko'rishimiz mumkin, to'liq asfalt aralashtirgichi. Keyingi slaydda hammaning ko'rinishi bularniki. Mana bu holatlarda ham, demak, ko'rinishini tanishib olishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi taqdimotimizda, demak, barabanning qisqa yon tomoni chiruvchisi tushirish nuqta qutisiga, ya'ni ko'rjiqiga kiradi. Kichik diametrli barabanlar uchun o'txonani chetlab materiallarni barabandan tarnovga gravitatsion soluvchi sodda va mustahkam tushirish qutisi qo'llaniladi. Tushirish qutisini gorizontal o'qqa nisbatan 45 gradus burchak ostida o'rnatilgan quruq materialni issiq elevatorning qabul qilish voronkasiga bemalol solishni ta'minlaydi. Bunday sistemada tarnov uzunligi katta bo'ladi va issiq elevatorning qabul qilish voronkasini ichiga kiritish talab qilinadi. Katta diametrli barabanlar ichiga o'rnatilgan rotorli elevatorlar yordamida bo'shatiladi. Barabanning yuk tushirish tomoniga o'txona o'rnatilgan. Quritish barabanining o'txona atrofini ichkari tomonidan issiq va chidamli po'lat plitalar bilan qoplanadi. O'txonani taxta tunikadan tayyorlanadi va ichkarisini o'tga chidamli g'isht yoki issiqqa chidamli beton bilan qoplanadi. Issiqqa chidamli po'latdan tayyorlangan g'isht bilan qoplangan o'txona ko'proq qo'llaniladi. Quritish agregati asosiy parametrlarni hisoblash uchun o'zini ichiga quyidagilarni oladi. Baraban o'lchamlarini aniqlash, aylanish qarshiliklarini, demak, aniqlash, quvvatni hisoblash va gaz tozalash qurilmalari parametrlarini aniqlashlardir. Demak, bunda qurish barabanining hajmi metr kubda bo'lganda belgilab unumdorlikka asoslanib, mana shu ushbu formuladan aniqlanib topishi mumkin bo'ladi. Endi bulari amaliyot laboratoriya darslarimizda ushbu formulalarga qiymatlar qo'yib, bular har birini hisob-kitobi amalga oshirib, amaliyot o'qituvchilarga topshirishingiz kerak bo'ladi. Amaliyotlar mana o'rniga qo'yib ushbu formulalarni. Keyingisi beton taqsimlagichlar. Demak, boshqa turdagi transport vositalari, ya'ni lentali konveyerlar, pnevmatik transportyorlar kabi temir beton buyumlar tayyorlaydigan zavodlarda beton aralashmalarini ularni tayyorlovchi sexdan qoliplash sexining beton yotqizgichlar bunkerigacha olib borib berishda qo'llaniladi. O'zi yurar beton taqsimlagichlar hajmi 2-5 metr kub beton aralashmasiga mo'ljallangan bunkerlarga egadir. Bunker estakada res yo'li bo'ylab harakatlanadigan g'ildirakli ramaga osilgan. Uning balandligi beton taqsimlagichining sex uskunalari, shu jumladan beton yotqizgichining ham ustidan o'tishi imkonini beradi. Yurish g'ildiragi joylashgan valv reduktor va zanjirli uzatmalar orqali elektr dvigateldan harakat oladi. Bunkerning past qismida esa lenta rolikli zatvor ta'minlagich joylashgandir. Beton yotqizgichlar qo'llaniladi. Temir beton buyumlari zavodlari eng ko'p qo'llaniladiganlari lentali ta'minlangichlar ega bo'lgan beton yotqizgichlar hisoblaniladi. Demak, beton zavod texnologik jihozlarini, demak, ro'yxatga olganingiz sxematik ko'rinishi.
Bu ise Siyemen'de bütün karşı mutlaka razavunun umumi korunuşu. Yeni slaytımızı götürdüğüm olsak, demek koşturgıç zavutlarının mahsulotlari iste'molchilarga tayyor beton qorishma va quruq qorishma hamda avto tushirgichlar, avtona beton tushiruvchilardan, shuningdek avtona beton qorishtirgichlarda yetkazib beriladi. Tayyor qorishma orqa va yonilg'i uzatuvchi avtomobillarda va qo'zg'alatadigan va qo'zg'atmaydigan maxsus beton tashuvchilarda transportirovka qilinadi. Qo'zg'atadigan avtobeton tashuvchilarda qorishmani 25'ten 30 km'gacha, ya'ni u 1.5 soatdan ortiq bo'lmasligi kerak. Qo'zg'atmaydiganlarda esa 5 km'gacha bo'lgan masofaga tashiladi. Bunday avtobeton tashuvchilar avtobeton qorishtirgichlarga nisbatan qattiq beton qorishmalarni tashishni va ortiqcha suv sistemasi jihozlarining yo'qligi hisobiga yuk ko'tarishdan foydalanish koeffitsiyentini oshirishni ta'minlaydi. Qo'zg'atmaydigan avtobeton tashuvchilar tuzilishining soddaligi bilan aniqlanadi. Avtobeton tashuvchi kuzovi gidrosilindrlar yordamida qanday burchak osi, ya'ni 180 gradusga chegaralangan bo'ladi. Xohlagan tarafga va orqaga burilishi mumkin bo'ladi, yo o'ng yo chapga 180 gradusdan. Qo'shimcha jihoz sifatida avtobeton tashuvchi olib qo'yiladigan tarnovga ega uni tor qilib pastga yog'och idishga quyishda ishlatiladi. Qator avtobeton tashuvchilar bir xillashtirilgan, ular avtobeton qorishtirgichlar tarkibiga kiradi. Bu holda aralashtirish uchun suv qorishtirish barabaniga avtobeton tashuvchiga quruq beton qorishma tarkibiy qismi bilan birga beriladi. Aralashtirish obyektiga borguncha ular bajariladi. Havo harorati minus 40 gradusdan plus 40 gradus chegarada bo'lishi kerak. Ya'ni shu holatda qo'llashimiz kerak. Ularning elementlari issiq o'tkazmaydigan qatlam bilan qoplangan. Avtobeton qorishtirgichlar zavodlardan va tovar beton qurilmalaridan olingan. Tayyor beton qorishmani tashishga va shuningdek uni barabaniga ortilgan quruq beton aralashma tarkibiy qismidan beton qorishma tayyorlashga mo'ljallangan bo'ladi. Mana sement beton qorishma tayyorlash zavodimizning umumiy ko'rinishi berilgan. Endi bugunga o'tilayotgan ma'ruzamiz shulardan iborat. Demak, shu ma'ruzamiz bo'yicha amaliyotda topshirishingiz kerak bo'ladi o'zlashtirish hamda berilgan 10 tadan har bir mavzuga variant kombinatsiya qilib test tushadi. Shu testni ishlasanglar, demak, shu ma'ruzani o'zlashtirgan bo'lasizlar. Bunga tegishli bo'lgan, ya'ni shu paytgacha o'tilgancha birinchi oraliq nazorat ham ochib qo'yilgan. Birinchi oraliq nazorat ham testlar ishlanglar, topshiringlar. Keyin ikkinchi yakuniy nazorat testlari qilingan hali vaqt bor ularga, chunki hali ya'ni 5-6 ta mavzumiz bor, unutib ketgandan keyin ochiladi. Lekin ungacha hamma kerakli topshiriqlarni bajarib, modulga aktiv kirib turishinglarni so'rab qolamiz. Savollar bormi? Savollar yo'q bo'lsa, hammalarga rahmat. Demak, modulda aktiv ishtirok etinglar. Sog' bo'lasiz.